bugun mavzu al qorinalarni olib natijani xulosa qilish mavzusi Rasul sallam badrda bad bad buni qo'llaganlar nima degani bu qorinalar degani tahlil degani ya'ni tahlil bilan natija chiqarish Rasul rasululloh sunnatlaridan bu ham u g'aybga tosh otish sanalinmaydi hozir buni misoldan tushunamiz o'sha kuni kechqurun raslulloh alhiallom haligi choldan oldin xabar olib kelganlaridan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi abu bakr bilan chiqib aylanib kelganlarda ali roziyallohu anhuni jo'natganlar va zubayr ibn avom sad ibn abu iabuqos jo'natganlar bir guruh yana ashoblar bilan badrda suv tomonga o'sha badrda suvda endi odamlar kelganda suv ichgani xabar olib kelinglar qurayshni askarlaridan tabiiyki tuyasi bor oti bor o'zi bor mingta qurayish tabiiyki badrda suvni oldiga ki, kelgan bo'ladi ular ko'ryapsizmi mana shu ham mana yerda ta, tahlillar bilan ish qilish degani tabiiy boshqa u uh, makkadan madinaga qadar badrga qadar suv ko'tarib kelolmaydi ko'tarib kelgan taqdirda ham tugaydi tabiiyki suvga keladi shuning uchun rasulullo ko'ryapsizmi qayerga kelishligini bilib ana o'sha yerda uni kutyaptilar mana kofirlarni ali va saad va boshqa sahobalarni jo'natyaptilar ular borishganda sahobalar o'sha badrda qudug'ini oldida ikkita g'ulom topib olishgan rostdan ham ikkita yigit ya'ni xizmatkori kofirlarni mushuklarni askarlarini ana shu sug'orib yotgan bo'lgan ular ot ulovini askarlarni sug'orish uchun suv toshib yotdi qullar bular xizmatkorlar ana shularni ushlab olgan sahobalar ushlab ushlabsli oldiga olib kelishgan mana bu endi shu yerda bitta to'xtab aytib o'tishimiz kerak dalilki inson ma'lumot olish uchun odamlarni o'g'irlab ketishi joiz bu gap masalan kimgadir qo'pol eshitilishi mumkin terroistlar deb kimdir bu narsalarga haligi hujjat chiqarish mumkin lekin biz sunnatda gapiryapmiz dinni xizmati uchun birovni urib pulini tortib olish uchun deyotganimiz yo'q yoki shantaj qilish uchun deyotganimiz yo'q dinni xizmati uchun ma'lumot olish uchun masalan haligi urush maydonlarida jihod maydonlarida askarlarni qo'mondonlarni o'g'irlab ketish ulardan ma'lumot olish uchun va hokazo boshqalarni ana shunaqa o'g'irlab ketib ulardan ma'lumot olish joiz din bu narsaga mana rasululloh a hayotlaridan ijozat bergan ali roziyallohu anhu o'sha sahobalar borib o'sha ikkita g'ulomni xizmatkorni o'g'irlab kelishdi borib ya'ni rasululloh aohm oldiga olib kelishdi rasuluh lom ularga aytganlar halgi ikkita xizmatkor yigitchaga menga xabar beringlar qurayshni armiyasi haqida deganlar haligi ikkita yigit aytganki ular mana shu tepalikni orqasida degan u uzoq tepalikda pastdagi tomonda degan al aqusa degan narigi past tomondagi tepalik shunda rsululloh ayhisallam aytganlarki ho'p qayerdaligini bildilar kofirlarni qarang mana ular nechta deganlar adadi haligi ikkita g'ulom aytdiki xizmatkorlar kasir ular judayam ko'p dedi ya'ni shunda rasululloh lam ho'p nechta dedilar haligi gap o'yini gap o'yini qilmasin deganlarda de. ako'p ha ko'pligini bilamiz nechta sonini ayt deganlar haligilar aytishganki bilmaymiz degan nechtaligini shunda rasululloh endi mana bu yer hozir qissani asli qisqartirib keltirganlar tafsilotini keltirish kerak edi bu kishini bir qiziq odati bor tafsilotini keltirmaydi bu o'shanda rasululloh sallalloh alayhi vasallam bularni tashlab namoz o'qigani ketganlar namoz o'qib tursalar sahobalarga aytganlar ularga qaranglar so'rab turinglar deganlar ali roziyallohu anhu va o'sha sahobalar kelganda rosa urishgan buni do'pposlab sen aldayapsan ayt degan nechta ular bilasan qanday bilmaysan quraysh sen xizmatkorisan suv tashib yuribsan ularga nimaga bilmaysan degan haligi kaltakni de zo'ridan bechoralar şey gapirib yuborgan yolg'ondan paloncha deb rasulullohm namozda bo'lganlar indayolmaganlar eshitib hamma gapni kuzatib o'tirganlar namozni o'qiguncha urib urib gapirtirishgan buni sahobalar ikkalasini yolg'ondan haligi kaltakni zo'ridan gapirib gapi shundan keyin rasululoh salom berib aytgnlar qo'yinglar o'z holiga rostini aytganda ishonmadinglarda endi yolg'on ma'lumot berganda ishonib o'tiribsizlar deganlar ana bu bizga juda judayam katta siyosatni o'rgatadi davlatlarni boshqarishda xavfsizlik tizimlarida ishlashda mana kaltak bilan olingan ma'lumot ma'lumot emas rostdanda odam kaltak o'rida hamma narsa deveradi insonga o'sha so, odamga o'xshab o'tirib uni gaplashib yoki bo'lmasam agar haqiqiy ma'lumot olib keli olish kerak bo'lsa masalan uni o'zini bog'lab qo'yib qamab qo'yib yotaverasan haqiqiy ma'lumotni aytmaguningcha deb shunaqangi uslublarda qilinadi lekin kaltakni zo'ri bilan odam har narsani gapiriboaveradi rasululloh mana shuni istamaganlar bundan aslida ulamolar olgan urush joiz lekin o'sha kaltakni zo'ridan yolg'on gapirib yboradigan darajada urush joiz emas endi hozir mana shunaqa gaplarni eshitar ekan din dushmanlari yani soch tikka ki bo'lib bu ketadi bularga qara deydi urib odamlardan ma'lumot olgan deydi ha bugungi kunda mana qarang davlatlardagi o'sha xavfsizlik xizmatlari odamlar ne kuyga solmaydi ma'lumot olish uchun har qanday davlatda de bu narsa bor ming ming adolatlikman degan o'zini mana man degan o'sha demokratik davlatman degan amerikada de mana guantanama qamoqda qanaqa azoblar bor ma'lumot olish uchun to'g'rimi ha hamma joyda bor bu narsa ma'lumot olish uchun urib tepishlik islom yana u narsada insof qilgan mayli ur po'isa qilgin qo'rqitgin degan lekin u yolg'on ma'lumot beradigan darajada urma ya'ni azobni zo'ridan bilmagan narsasini ham bildim deveradigan darajada urma rasululloh mana shundan qaytarganlar shunda nima qildinglar deganlar to'g'rini to'g'risini aytganda ishonmaysizlarda ha endi yolg'on ma'lumot berganda ishonib o'tiribsizlar deganlar uni o'rniga o'sha ma'lumot bilish uchun qarang rasululloh alam qanaqang yo'lda tutganlar gaplaridan bilasiz uni rost aytyaptimi yolg'on aytyaptimi mana adadini bilish kerakmi rasululloh alayhi vasallam aytganlarki nechtatuya so'yapti ular kuniga deganlar ko'ryapsizm matematik jihatdan bilib olganlar shuning uchun aytyapmizku zo'ravonlik kalla ishlamasligidan dalil mana bugungi kunda arablarni hukumatlaridagi xavfsizlik xizmatlariga qarasangiz ana shu uslubni qo'llaydi shundoq birdaniga bitta odamni ko'zini boylab olib keladida urushga o'tadi tok berishga o'tadi azob berishga o'tadi ha desa ma'lumot ber deydi kallasi ishlamagandanda bu ma'lumotni odam tokni zo'ridan og'zi keyin gap gapiriveradi haligi yigit aytyaptiku rostdanda bu narsani ham shu boshimizdan o'tkazib ko'rganimiz uchun aytyapmanda haligi yigit o'ldirib işte, yuborishdi misrda osib yuborishdi ha, ehvon deb nimani prokurorni o'ldirganlikda ayblangan prokurorga suiqasd qilingan o'sha bir o'nta yigitni ushlab kelishgan ayblangan misrlik yigitlar ha tan oldingku deyapti qozi prokurorni o'ldirdim deb tan oldingku deyapti hali yigit aytyaptida meni qo'limga elektr shok bilan berganda bir to'rtta odamni yonimga kirgizib olib menga bir ikki soat vaqt bergin deyapti misrni eski prezidenti anvar sadatni ham o'ldirganman deb chiqartirbyuboraman seni deyapti sen o'ldirganligingni tan oldirib seni chiqarib yuboraman deyaptia aytmoqchiki tokni zo'ri bilan odam u bobosini ham o'ldirganman deeadi odam hammani o'ldirganman de odam azobga chidamaydi shuning uchun ham mana bu narsani aytyapmizu bugungi kundagi ahmoq siyosat mana shu arab davlatlarida bor yoki mana biz tomonda o'sha rusiyaga tobi davlatlarda bor siyosat bu azobni zo'ri bilan ma'lumot olishga harakat qiladi odam beraveradi ma'lumotni a keyin o'sha yolg'on ma'lumotni yolg'onligini bilib qolsa yana sizni azob berishni boshlaydi yolg'o ma'lumot beribsan nima qilayn axir deysiz keyin yo'q narsada o'zi nimaga buncha vahima qilasan yo'q ma'lumotni so'rading mendan nima qilay keyin azobni to'xtatsin deb aytib yubordim deysiz a keyin yolg'onligni bilib qolsa keyin yana kelib azob berasi yolg'on aytibsan deydi ahmoqlikda mana bu kalla ishlamagandan qo'li ishlaydi shuni bilish kerak kallangni ishlat ma'lumot olmoqchi bo'lsang shu ma'lumotni bunday matematika bilan bir bilib olsa bo'ladida yoki mana siyosat bilan ma'lumot olib olsa bo'ladi ahmoqona siyosat shuning uchun hana shu kaltakka qurilgan siyosat qisqasi mana rasululloh sahobalar shuning uchun ham yoqlamaganlar bu ishlarini keyin rasululloh matematik uslubni bilib olganlar quryash nechtaligini nechta tuya so'yadi bir kuni deganlar ular aytishganki har bir kun to'qqizta so'yadi har bir kuni o'nta suya so'yadi deganlar rasululloh shunday aytganlarki demak qavm ya'ni qurayish to'qqiz yuz mingta de o'rtasida deganlar ko'ryapsizmi qaydan bilganlar rasululloh rasulm buni rasululloh ham qurayshliklar aslida o'sha kofirlar bilan o'n nechi yil yashadilar da'vatdan keyin ham mana davatdan avval ham qirq yil yashadilar ha ularni yeb bichishni biladilarda qancha ozuqa olyapti qancha nima qilyapti yeb ichishni biladilar demak bitta tuyani nechi kishi yeydi nechi kunga yetadi bitta tuya ana shuni bilganlar demak qarang bu kofirlar h yetti oshqozonga yeydigan yeydi deganicha ham bor ekanda rlm aytganlar kofir yettita oshqozonga yeydi deganlar bitta tuyani qarang demak hozir nechi kishi yegan bo'ladi bir kun nechta deyapti to'qqizta suyadi bir kun o'nta suyadi rasululloh aytyaptilarki demak qavm to'qqiz yuzta va mingta deyaptilar bir kunda de endi shunda yuztadan odam bitta tuya yegan bo'ladimi bir kunda ya'ni yuzta odam bitta tuya yegan bo'ladi aslida bu ham yuzta odam bir kunda bitta tuyani yeb yuborishligi u hazillagam narsa emas bu ham ya'ni judayam ko'p yegandan dalolat qiladi hozir mana bitta mol so'ysa ko'ramizku to'g'rimi nechi kun yeyiladi bitta molni to'qqizta odam bir kunda yeb qo'ymaydi yoki yuzta odam bir kunda yeb qo'ymaydi bitta molni ya'ni bu juda judayam ko'p yeganligidan dalolat qisqasi bir kunda o'nta to'qqizta tuya so'yapti deganlar endi bularni qarang o'zini o'zi yeb bitirayotganidan dalil bu agar o'shaqa holatda ularni yana bir uch to'rt kun ushlab turilsa o'zi hamma tuyasini yeb bitirib bo'lardi u qaytib ketishligiga ham tuya qolmasdi shuning uchun ham aytyapmizku haligi foydali ish koeffitsiyenti degan narsani foydalar deb mavzusida yozgandikku qancha yeyapsiz qancha ishlayapsiz shuni qarash kerakda odam hech qachon mo'min odamni yegani ishlaganidan ko'p bo'lib ketmaydi yeng ayb emas yeyish kerak shu jasad shu mo'min yeyish uchun yaratgan olloh dunyodagi shu noz ne'matlarni lekin ayb u ishlamaslikda yeyishna ayblayotganimiz yo'q ishlash kerak yeganga yarasha oylik olsa odam mana oylik olganga yarasha ishlash kerak yesa yeganga yarasha ishlash kerak aks holda bu kofirdan nima farqi qoladi odamni yuzta tuyani o'nta tuyani yeb bir kunda to'qqiz yuzta mingta deganlar rasulullh shunda ularga aytganlarki yana haligi ikkita yigitga ularni ichida quraysh kattalaridan kimlar bor deganlar ular aytganki ibn robiya bor robia bor abu jahl bor umayat xolo bor va boshqa katta katta quryish kattalarini sanab chiqishgan shunda rasululloh sahobalarga qaraganlarida mana makka sizlarga jigar parchalarini tashlabdi deganlar ya'ni hamma kattalari eng makkadagi haligi o'sha islomga zarar qilgan kıyan, zarar zararkunandalar hamma jigarlarini sizlarga tashlabdi makka deganlar ana shu uchun ham bu kun yomul furqon deyiladida de. ya'ni hamma gazandalar yetmishtasi o'ldirildi trobiya shaybati robiya tafsir kitoblarida o'qisangiz falon oyat ana shu utba haqida tushgan falon oyat shayba haqida tushgan falon oyat abu jahl haqida tushgan va hokazo hamma gazandalar shu islomni qarshisida turgan kattalar endi qarang olloh shularni olib kelganini <caniser> qarang bu kibri bilan odamlarni olloh ana shunaqa kibrliklarni halok qiladi mana a bugungi kunda ham shuning uchun aytyapmizku nimaga odamlar voy voylaydi biz hozir o'sha urug' ekilish davridamiz mana shomni qarang hamma gazandalarni kattalarni olloh shu olib kelga russiya ham shu yerda kattalari amerika ham shu yerda kattalari fransiya ham shu yerda qarasangiz mana tahallifu duali yevropa davlatlari kattalari nato hammasi shu yerda mana eron kattakon bu yerda sharq davlatlarini ichida u ham shu yerda mana hammasi shu yerda ko'ryapsizmi demak mana olloh bizga ham o'sha butun dunyodagi tog'utlarni jigarlarini tashlabdi oldimizga qarang to'g'ri vaqt bor hali ancha ish qilinishi kerak lekin nima bo'lganda ham shu yergacha kelingani ham katta gap ma qitqani narigi joyidagi o'sha davlatni va uni askarlarini bu yoqqa olib kelish oson ish emas olloh shu yeyga olib kelib qo'ygan ularni hammasini shu yeyga tiqilib olgan m butun dunyo kichkinagina davlat o'zi urushib yotbdi hammasi demak bu o'sha badr kelajakdagi katta badrdan darak bu hammasi ana shu yerda to'da bo'lishligi olloh taolo halok qilishlik uchun olib kelgan shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam habbob ibn i munzroyni olganlar fikrini maslahat qilganlar ya'ni o'sha şey badr tomonga qarab yurganlarda sahobalar bilan e, mushuklardan avval badrni suviga yetib olaylik deganlar shunda mushuklar suvni egallab olishligini oldini olamiz deganlar va badr suvlariga eng yaqin joyga borib to'xtaganlar ya'ni masalan hozir rasululloh salllohu alayhi vasallam madinadan badrga qarab ketyaptilaru badrda bir nechta suvlar bor bir nechta suvlar bor aulhm shu birinchi suvga yetganlarda badrda madina tomondan borganda birinchi suvga o'sha yerda o'rnashib olganlar ya'ni hali u yoqdan makka tomondan kelishda yana badrga yetgunga qadar suvlar bor ular qolib ketdi u yoqda ana shunda qarang hobbob roziyallohu anhu fikr bildirganlar rasululloh mga aytganlarki ya rasululloh bu manzilga tushdingiz sizni olloh tushirdimi bu yerga o'shanday bo'lsa biz sizni oldingizga ham o'tmaymiz orqada ham qolmaymiz ya'ni gap bo'lishi mumkin emas agar olloh shu yerg tushing degan bo'lsa gap bo'lishi mumkin emas yoki shunchaki o'zingiz rayingizdan qilyapsizmi buni jang uchun hiyla uchun qilyapsizmi deganlar sahobalarni qarang mana il i̇şte, ilmi qanaqangi darajada o'sha sallallohu alayhi hayotida shaxsiy e, fe'llari bor va shar'iy fe'llari bor degan narsani tushunganlar shuning uchun ham ajratib olyapti qarang shaxsiy fe'llari bo'lsa hozir e'tiroz bildira oladilar qo'rqmasdan e'tiroz bildirganlar shuning uchun ham ammo shariy fe'llari bo'lsa alayhi bu, gap bo'lishi mumkin emas deyai endi qarang u rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vasallamgaki sahobalar ana shunday to'g'ri tushungan rasulullohni fe'llarini hozir odamlarga qarasangiz shayxini ana shunday to'g'ri tushunmaydi aslida u shayxiga bir vahiy kelgani yo'q vahiy kelgandek shayx nima qilsa to'g'ri e u bilai sen bilasanmi qo'y o'zi bilad hamma narsani ana shunaqa yoki bir amiriga unaqa bo'lmaydida odam rasululloh sallallohu alayhi vasallamgacha mana sahobalar bir narsani bir ajablanarlik deb his qilsa yaxshi emas deb o'ylasa rasulullohgacha bir so'rab odob bilan unga e'tiroz bildirishgan rasul ham shar'iy bo'lsa gap yo'q degan yani. e'tiroz bo'lishgi haqqi yo'q lekin agar modomiki yani. bu shaxsiy filiz bo'lsa u yaxshi emas hozir bu yerda o'tirishimiz degan mana shu aytdikku maslahatni foydasi ana shu uchun allomay zamon bo'lsangiz ham ana shu shayx islom bo'lsangiz ham atrofingizdagilar bilan maslahat qilishingiz kerak siz shar'iy ilmigiz borligi dunyodagi yi, tajribangiz ham borligini bildirmaydi a shuning uchun ham sahobiy hozir jangda tajribasi bo'lgan hobasululloh lamga qarab aytganlar jangmi bu yoki ollohni buyrug'imi rasullloh aytdilarki shunchaki fikr va jang xiyla dedilar hobbob aytdilarki yo rasululloh bu yaxshi joy emas dedilar e rasululloh yaxshi joy degan joyda yaxshi joy emas deysanmi deb bo'ladimi endi qarang man hozir rasululloh ham shuni oddiy qabul qilganlar hozir ba'zilar sochniki bo'lib ketadi yaxshi gap emas bu gapingiz desangiz ba'zilarga yoqmaydi nimaga sizga yoqmasligi kerak rasululloh alyhi vallam oddiy qabul qilganlar sahobalar yaxshi emas bu ish deganda siz kimsiz ya'ni yoqmay ketadi faqat to'g'rt topasizmi siz bu yaxshi joy emas emasdi turing ya rasululloh bu yerdan odamlarni ko'taring degan qavmga eng yaqin suvga borishimiz kerak degan ya'ni tushuntirdiku yuqorida hozir madinadan kelganda badrda eng birinchi suvga tushib oldilar rasululloh lllohu alayhi vasallam hali u yoqdan qurayishga qadar yana qancha suvlar bor makkadan kelganda ya'ni ana shunda hozir hobbob aytyaptilarki yo rasululloh siz suvni egalab olasiz ular ham suvni egallab oladi hech narsa o'garmaydi bu bilan suvni egallab olganimizni yigelavolais. nima foydasi qoldi o'zimizga egallaganimiz payda bo'ldi xolos lekin nima qilishimiz kerak deganda aytyaptilarki o'sha makkadan kelaverishda badrga qarab eng birinchi suv borku ki, u tomondan kelaverd ana shuni egallaylik deyapti chunki o'shanda birinchisini egallab olgan bo'lamizda keyin man aytyapman kofirlarga suv qolmaydi orqadagi quluqlarni bo'lsa ko'mib yuboramiz degan aytyaptilar o'sha qurayishga eng yaqin joydagi suvga tushaylik o'sha ga tushamizda uni nug'oviru degani ya'ni buzib yuboramiz quduqlarni so'ngra ustiga havus quromizda o'zimizga suv to'ldirib yuboramiz va odamlarga o'sha yerda urishamiz biz ichamiz ular icholmaydilar deyapti yuqorida aytganimizdek eng o'sha makka tomondan kelaverishdagi birinchi quduqni egallaymizda o'zimizga hovuz qilib suvni oli olamiza quduqlarni ko'i tashlaymiz hammasini deyapti qurashga suv yo'q hovuz qilib bunday ariqcha qilib qozib o'zlariga suv to'darab olishganda hovuzga quduqdan qolgan hamma quduqlarni ko'mib yuboramiz deyaptilar mana qarabsizki haligi yani musulmonlarga suv bor kofirlarga suv yo'q mana badrda olloh yordam berdi deyiladi qarang farishtalarni olloh tushirdi deyiladi a lekin shunga qaramasdan mana reja tadbir qilish kerakmikan farishtalar tushsa ham hattoki tadbir qilish kerak ekan mana oddiy oddiy sabablarni ham tutish kerak mana payg'ambarimiz alayhi vasallam shunda habbobni fikrini oldilar ko'ryapsizmi aslida o'shanaqangi fikr rasululloh sallallohu alayhi vasallam avloku bunaqangi fikrga lekin olloh ko'rsatib qo'yganki har doim ham afzal odam hamma fikrda afzal bo'lavermaydi yani inson ya'ni bir odamda yo'q fikr boshqadan chiqadi bu bilan endi albatta hobbo rasulullohdan kallalik degan gap chiqmaydi lekin bu nisbiy narsa odamda ba'zida bor fikr ba'zida yo'q bo'ladi payg'abar alayhi vssalam hobani fikrini oldilar demak o'z navbatida boshliq odam ham mana orqilmasligi kerak ana shu hozirgi kunda aytyapmizku ummatlarni boshliqlarni kibri halok qilyapti xoh da'vat sohasida bo'lsin xoh jang sohasida bo'lsin da'vatga chiqib olgan shayx bo'lib olgan alloma zamon bo'lib yoki jihodga chiqib qo'mondon bo'lib olgan atrofdagilar ey noto'g'ri qilyapmizmi endi desa o'chir deydi sen amirga toat qil deydi birdan oyat hadislar taqirlatib usigako'mib tashlad sen deydi haligi o'zingcha bilag'on bo'lib qolibsan kim qo'yibdi senga gapirishni deydi qarabsizki hammani halok qiladi o'shanaqangi befarosatligi bilan odam fikr bildirganda olish kerakda nimaga or qiladi rasululloh hatto oddiy sahobiyni fikrini olyaptilarku mana ana bu uchun odamda maqsad din bo'lishi kerakda men emas maqsadi men bo'lgan odam hech qachon bunday qilaolmaydi birodam fikr qabul qilolmaydi maqsadi din bo'lsa odamga hech narsa emas bir bunday bir fikrini olishligi uni ralmuhabbni fikrini oldilarda va odamlarni qo'zg'adilar ketdik dedilar o'sha dushmanga eng yaqin suvga tushdilar borib so'ngra havuzlar qildilar va boshqa havuzlarni quduqlarni suvlarini ko'muorar ya'ni suvlarni berkitib yubordilar ya'na bu ham o'z navbati daliki jang uchun mana shunaqangi oz mos tabiatga zarar berish bu narsa ilojsiz narsa va bu shariat bunga ijuzat beradi hozir quduqni suvini ko'mib yuborish masalan kunandalikmi ko'rinishdan zarar koindalik lekin shunday qilmasa jang jang bo'lmaydida xuddi shunday masalan banu nazir g'azotida alloh taolo oyatda aytdi nimaiki agar sizlar badr banu nazir g'azotida mana xurmolarni qirqqan bo'lsanglar yoki poyda qoldirgan bo'lsanglar yoki shaharlarni o'sha buzgan bo'lsanglar ham qala'alarni borib hujum qilishgan sahobalar yahudiylarga ollohni izni bilan bo'ldi bu narsa dedi kofirlarni xorlashlik uchun demak mana kofirni xorlash uchun ana shunaqangi ularni mol mulklariga zarar berish joiz bo'ladi xullas qisqasi o'sha oyatda olloh taoloasli oyatda fosiqlarni xorlashlik uchun shuning uchun aytyapi bugungi kunda masalan musulmonlar bir joyda tashlab chiqib ketishga majbur bo'lsa bombardimon qilyapti masalan qolib ularga qarshi chiqish imkonsiz ana shunaqa paytda o'sha yerdagi hamma narsani yakson qilib ketish kerak hattoki masalan haligi neft konlari mana qarang tashlab chiqib ketishyaptiyu portlatib ketish kerak o'sha yerlarni qolmasin ularga qolsa ham keyin qancha xarajat bilan qilsin ko'mib ketish kerak neft konlarini masalan yoki ana shunaqangi uylar bo'lsa buzib ketish kerak kerak bo'lsa yashamasin o'sha yerda ular narsalar bo'lsa o'sha yerda yoqib ketish kerak hech narsani ularga foydalanishgik qoldirmaslik kerak bu zararkunandalik emas dushmanga zaiflashtirishlik uchun bizni narsamiz bilan quvvatlanmasin dushman bizni narsamiz bilan quvvatlanmasin oziqlanmasin bugungi kunda aytyapmiz mana xususan o'sha madori qurigan armiyalar asosan ana shu qoldiqlardan yeb kuni o'tyapti kalamushga o'xshab masalan so'riya hukumati madori qurigan armiya pul yo'q oylikka pul yo'q armiyaga berishga askarlarga berishga shuning uchun ham so'riya hukumati nima qilyapti hozir askarlarga aytib qo'yganki qayerda bosib olsanglar ana o'sha yerdagi uy joylarni hamma ichidagi narsalar sizlarga degan odamlar qochib chiqib ketyapti ulardan askarlar bosib olishda keyin kiryaptida ular hattoki qarang bombardimon qilingan uylarni binolarni armaturalarigacha tashib ketishyapti teleshkaga ortib kamazga ortib eshik derazalar bormi buzilgan bombardimon bo'lgan uylarni ichidagi haligi rakuinalarni ko'tarib tashib ketyapti askarlar olib borib sotyapti eski bozorga pul qilyapti ko'ryapsizmi ana shunaqangi zolimlarga u manfaat bo'lmaslik uchun hamma narsani inson atrofida buzib ketish kerak qoldirmasdan mana ana shu uchun sahobalar <laughs> hozir o'zlariga quduq kavlab olyaptida qolgan hamma quduqlarni suvini yo'q qilib yuboryapti ko'mibboi dushman ichmasin toki ya'ni alayhi vasallam shunga qirol bo'ldilarmi qirol bo'ldilar demak bu narsa yomonlik emas